Tushda igna ko'rishning ta'birlari. Bo'ydoq kishi tushida igna ko'rsa, bu turmush qurishiga ishora bo'ladi. Agar qambag'al odam tushida igna ko'rsa, hayoti yaxshi tarafga o'zgarishiga dalolat qiladi. Kimki tushida igna topib olsa, o'ngida o'ylagan barcha yaxshi niyatlarga erishadi. Tushda biror kishiga igna tanchsangiz, o'ngingizda o'zingizdan kuchliroq kishiga ro'baro kelasiz. Agar homilador ayol tushida igna ko'rsa, qiz farzand dunyoga keltiradi. Agar tushda ignada kiyim tikayotganingizni ko'rsangiz, bu kimdir sizga nasihat qilishiga ishora bo'ladi. Bordi-yu tushda igna yordamida yirtiq tiksangiz, bu tavba qilishga fursat yetganligini bildiradi. Bundan tashqari tushda igna ko'rish, bu boylik kelishiga, oila qurishga, ishlarning yaxshi tarafga o'zgarishiga ham ishora bo'ladi.